Xonadonimizga bo'ldi mehmon, yana keldi muborak Ramazon. Ramazonga ko'pdir barakat, qilaylik jannatga harakat. Itoat etaylik Allohga, botmaylik ko'p gunohga. Chaqirib do'stlarni ogohga, qilaylik jannatga harakat. Silab yetimlarni boshini, aritaylik ko'z yoshini. Bahor aylab qishini, qilaylik jannatga harakat. Alloh bo'lsin bizdan rozi, qilmaylik Allohni norozi. O'chsin shaytonning ovozi, qilaylik jannatga harakat. Shayton zor-zor qaqshasin, muslim muslimalar yashasin. Ibodatlarimiz o'xshasin, qilaylik jannatga harakat. Ota-onalarimiz shod etib, qalblarini obod etib, g'amlaridan ozod etib, qilaylik jannatga harakat. Hammaga muborak bo'lsin Ramazon, masjidlarda chaqirilsin azon. Umidlarimiz bo'lmasin xazon, qilaylik jannatga harakat.